Aziz جناغلارم، mana 29 Qavs ulusvoli Andxoy Boston Amir Ali Shir Navoiy masjidini qibla tomoni Sinamonildagi safai rasmiy Toji Muhammad Vusol, Amir Muhammad Vusol, Vays Muhammad Vusol, Idris Vusol, Hikmat Vusol ham qaptolimda. Aziz jinog'alar, mana bu xayr barakatiki Alloh jalla jaloluhu beradi. Hammaga neki muborak bo'lsin, tabrik bo'lsin. Xudovand taolo illarimizni avval oxirini keltirsin, odamzod hayvonotini rizqi qo'l bo'lsin. Amin. G'ayrat suyi tomosha, g'ayrat suyi tomosha, inshaalloh ziyoda baytulloh da baytulloh. Amin. Teşekkür. Mana Vusol sohib, neki muborak bo'lsin, mana qor ildagi. Teşekkür. Xudovand barakati bilan bersin. Teşekkür sizdan ham. Teşekkür. Mana Isoqjon ham xizmatda, qavmni xizmatda shu bilan savoyda. Teşekkür. Oysob, qayerga ketyapsiz? Yeringga yetishtiraman. Bular mana shu bongni shu suvni puli bilan barq puliga shuni tavlitaman deb mayda-mayda ketayotgandim. Yaxshi bo'ldi, mutalli baror keldi deb qo'yib suv ham qolasiz inshaalloh. Elta qo'yaman, elta qo'yaman, elta qo'yaman. Azada bir qo'ymaysiz bo'lar o'zi. Yo'q, elta qo'ymayman sizni. Aziz hurmatli do'stlar, mana Anxuyda albatta avvalin dafaki qor yog'ish havosi shahriga kelgandim, aziz do'stlar, albatta Anxuyni shahrida holatni sizlarga bir sharh ketsam, hurmatli mehribon do'stlar. Hammalaringizga muborak bo'lsin. Xudovand barakati bilan sizni bizga nasib etsin. Mana bu ilni kelishi xeyli yaxshi. Inshaalloh qor yog'ishi tamom vatandoshlar, do'stlar, hammalarga muborak bo'lsin, muborak bo'lsin, aziz do'stlar. Albatta avvalin qor yog'ish Anxuyga. Hurmatli do'stlar, albatta shu bir vaqtda bor edi, hanuzdan bor. Albatta avvalin dafaki qor yog'sa, barfi xati beriladi, barfi xati deb beriladi. O'zi, barfi xati beriladi. Ana shuni birozda mana bundan barini to'ldim deyish bersa, naqsh deyish bilan. Qor, qor, qor didoringga dizor yetkirdi Parvardigor, tabrik bo'lsin beshumor. Tashakkur. Qorjonga dey xumor Usol sahib. Tashakkur. Tashakkur, tashakkur. Salomat bo'ling. Shukr Xudo, shukr Xudo, shukr Xudovand barakati bilan bersin. Barakati bilan bersin. Aziz do'stlar, tashakkur hammalaringizdan. Ha, ko'ryaptilar. Xush keldingiz hammalaringiz, xush keldingiz aziz do'stlar. Oysob yuring. Ketdik. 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 Ha. Oldi. Aylanib kelsin, tushirib keling. Kelay. Hikmat. Oysob, mana do'styorlar ko'rib o'ltiribdilar shu bilan. Xo'sh. Ava. Endi men deyman, odoshim o'tar raqamlarim. Odoshim o'tar men raqamlarim mana kisada. Ozgina, oh oh oh. Nima bu? Ha, uni qo'y, qo'yna. Deb bo'laman. Mana endi mayda-mayda mana Hikmatulloy Vusol, Idrisi Vusol, muhtaram Hoji Tojiddin Otami. Tashakkur. Ya'ni Anxuyni bulbuli, Anxuy To'rtala ulusoligini bulbuli. Akamiz halo kam etmasin. Sizni ham hamisha qavmni xizmatida, qavmni yaxshi ro'zini orzu etasiz. Inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin. Aziz do'stlar, lekin bu qorki yog'da xeyli kayf etdi, xeyli kayf etadi. O'zi ham yo'q, yana zaminga ketib to'xtabdi. Ham yo'q, yana zamin ketib to'xtatdi. Ya'ni Avvali yomg'ir edi, u muloyim qildi, ustidan bo'rotdi inshaalloh. Avvali Xudo malham yerga. Xudovand barakati bilan bersin. Zaminda inshaalloh ana bo'danalar, qo'ylar. Baxayr, baxayr inshaalloh. Odamzod hayvonot rizqini Alloh jalla jaloluhu Musol sohib bersin iloyim. Mana Mavlo sohib bilan duolari bilan, Tashakkur. Musa bilan duolari bilan tashakkur hammalardan. Amin. Amin. Xudovand taoloni yonida oson ishlar inshaalloh avliqa bizda boyat inshaalloh niyatlarni to'g'ri qilsak, bir-birlarga mehribon bo'lsak, inshaalloh Alloh jalla jaloluhu har narsa dargohida bo'lsin bunday inshaalloh. Mana bilan Oqina tarafga keldik, Masjid Sharifi Amir Ali Sheravoyni Oqina tarafda rostdan o'tib, nariga borib mayda-mayda. To'qqa ketadi ochsa. Mayda-mayda Ulusoli tarafga ketadi. O'sha yerda bongga va bongni yonida tush qolaman bu yoqda. Saray umumida Sillasura Sog'imon avliyo bor uyda. Amir Mamat Usol bilan Vays Mamat Usol nimalar pulini tavlida inshaalloh. Mana imorat islomidan ham tashakkur. Tashakkur. Mana siz bilan mana shuncha. Vaqt muayyan qilib amniyatdan oladilar. Mana tomosha, to'ylar, inshaalloh ko'rasizlar ham qatnashamiz inshaalloh. Kecha 2 baja qarab. Xeyli orom, xeyli rohat bizda, Xudoga shukr. Xudovanddan ham xush, bandalardan ham xush, davlatimizdan ham xush. Tashakkur hammalaridan ham. Xudodan ham xush, qamradan ham xush. Maqsad duoda bizlarni qilmang faromush. Amin, amin, amin. Tashakkur. Maqsad Alloh jalla jaloluhu sadosiga qiling go'sh, qilmasanglar faromush. Inshaalloh mudom tabiz bo'ladi xush. Inshaalloh, inshaalloh. Mana bu albatta shu bilan Dachxona bandar, Maymana bandar, Dachxona tarafi. Albatta endi salom Toj aka, Boji Tojiddin salom bo'lgin debdilar. Tashakkur, tashakkur, tashakkur. Tashakkur hammalaringizdan, aramizdan. Qarang shu nomi Xudo deyman, Alloh taoloning barakati bu. Tashakkur Jalol Yovar. Ha. Bovar. Yovar ekan. O. Qudratullo Ikromiy. Qudratullo Ikromiy ko'p salom aytibdilar. Beshak, tashakkur Ikrom Musoyev. Tashakkur hammalaringizdan, aziz hurmatli do'stlar. Mana labbay. Mana shu bir hisob bo'lsin, shaharlar ko'p beri bor bo'ladi. Ava. Ko'p mutalikal boshqa mutali bank qoladiga. O'shanda nima esosing bor deb mendan bir so'rang. Xo'sh. O'sha holatda men juda tapqush ko'rib bo'laman ukajon. Nima savolingizga javob beray. Xo'sh. Juda tapqush deyman. Dalda shu siz bilan ko'pali biz ko'karib biz ittifoq yashab biz o'shaning uchun ko'pali biz shunda berib borlar. Yo'q bo'lsa avval bir yoqdan qo'y Bo'ston hech kim yo'q edi. Qadimida shu chamanni teoriyadan bir soatdan o'tar loyda aylanib bilmaydi bu Bale, bale, o'shanda, Mana shu Xudo endi pisonada shuni Xudoga shukr. Bandishlik bo'lsa ham sevaman. Ko'pali biz deyman Xudo birontalar yaqinlashib o'shalardan qo'yish mo'tarni mo'tadegal bo'lsa hammasi ehtiyot qilaydilar, ittifoq ittifoq keladi bu gaplar inshaalloh. Bale, bale, bale. Tashakkur, tashakkur. Voqean ro'zada shukr Xudo ittifoq ittifoqli Andxoy to'rtala ulusoliga shu yerda beri boru hamma do'st yorlar keladilar, boshqa ulusolidagilar ham keladilar. Albatta shu rohat, orom, osuda mardimi millatimiz ko'pal shukr Xudoya. Xudovand bundan ham izofa etsin. Ha, tashakkur To'rmasxon usul ukajon, mana shu birontalar mo'tadegallik bor bo'lsa, ikki bir tasodif etsa bo'ladi. Avo. Xudoga shukr hech gap ham bo'lmaydi. Ne unga tegadi, ne bunga biron akt etu alaq qilib ketadi. Yo, boy shunday qilmasa nima uchun dedi. Xudoga shukr mana shu inoqam bor ekan, mana shunday barar keldi, mana Xudoga shukr sihat salomat bizlar bir takarki qilyapmiz yo'q deb yaqasini tutib shukr qilib kelmaydi, ko'zini alaq qilib o'tadi birodar. O'shalar ham qo'yamiz. Bu ikkovini oti birni joni birdan mana shunday birodar bo'ra yashasak, kirdi dunyo o'tadi. Bir o'zgina toji deydilar. Mana bir o'z bir familiyaga ikkovini mana avlod cho'chib nevara, tevara. Xudoga shukr mana soqol oqar qolgan bir o'z ketadi bu dunyoda. O'sha ketak chog'gacha bir ittifoq ittifoq juda bir yaxshi emasmi ukajonim? Bale, bale, ittifoq ittifoqlikni Xudovand hech vaqt o'rtamizdan ko'tarmasin. Tamom do'stlar, vatandoshlarni. Mana Muhibullo Palvon Atiqullo Jasur, alaykum assalom, xush keldingiz Abdurasul. Tashakkur, keldilar, keldilar. Do'stlar ko'p bilan massaj qilyotibdilar. Joylari xoli, biz aylanib o'z tap qo'ydik. Bir kalozalar o'sha aylanib yurib biz yashab turib. Ha, shukr, Xudoga shukr. Mana do'stlar kelyapti hammalari ham. Bu yerda Getakinini yo'lni marsaligi uchun o'sha uchun javob qayta Ismatulloy Xo'ja, alaykum assalom, xush keldingiz, tashakkur. Hammalarga xush kelding aytaman aziz hurmatli mehribon do'stlar, xush keldingizlar, safo ketdingizlar, tashakkur hammalaringizdan, Alloh rozi bo'lsin. Mana Andxoy ulusolingiz ham qor yog'ayotibdi. Bu yerda mana hoji akamni topib oldim degan bir chakaram bo'lsin mana aytdim, o'zlari ham mana bu yerga bonga keladi ekanlar. Bonga ham aytdim, barqni beli. Barqni belini tavil qilgani keladi ekanlar. Men aytdim ham bu qorni tagida yuramang diyor, amola qaytaman bo'lsam bir qissa ham bo'lsin aytdim. Inoyat Sadoat tashakkur, salomat bo'ling. Inoyatulloy Sadoat. Shukr Xudoga shukr, Xudoga shukr, soatiz ter mana Andxoyda qor yog'di akajon. Nega degan bu Inoyatullo? Ketdilar. Keladilar, past ketdilar Germaniya. Ha, hamla inoqalar birodarlar, sizlarga salomlarim bor. Mana man Musol sohib Tojmuhammad doddoshimning inoqalari bilan bu yerdan ijozat beraman. Nima shunday deb ukalik qildilar, birodarlikni barjo qildilar, inoqalikni barjo qildilar. Lekin piyoda kelib tutdilar mani. Aytdilar bu mo'tarni nima kamoj bo'lsa, sani o'reltib qo'ymasang, birodarlikni barjo qilmasang, shuncha qilmaydimi bu mo'tar bizdan nima dardi tiyadi. Mana qor man tasha tushaman, tushimdi. O'sha o'ynanim tushirishi bonga kirishimgacha o'tirdilar. Undan so'ra Alloh o'shada shunday qo'lim shunday qildim. Xudolar so'ra Usol so'ra bilan bo'linglar birodarlar. Yo'q, ketaymi? Yo'q ular, yo'q, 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 yo'q. Endi bu yerda nafar ko'p bo'lsa, Ravnitada yotmaysizlar, muntazir qo'ymay o'ylang. Mushkul emas lekin. Bir birda zang urgan Yo'q, o'tiribsiz. Amir Mamad Usol, Toj Vays Mamad Usolni yana borib salomlar yo'llangda inshaalloh sandalga yotinglar borib. Tashakkur, Peshanam bo'ladi tashakkur. inshaalloh. Salomat bo'ling. Qoram ko'zlanib oldi, aziz do'stlar. Ahmad sahib, o'zi nima qilyapsiz? Ama shu yurak bera keling, bera keling. Ey, ey. Ey, ey, ey. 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 Ha, birodarlar. Mana bera, bera, bera. Bera. Na qara, ey, unga qara, unga qara. Qorni mazasini sizlar qildingizlar. Nima gap? Musa sahib. Labay. Oxirida izzat etadi ukalar. Avo. Bo'yga keting. Bo'yga keting, bo'yga. Xudofiz, xudofiz, sog' bo'ling. O'zim chiqaman oxiram. Oji Tojiddin Okimi. Alloh kam etmasin voqea bulbuli Andxo'y hamma obro'y mana shu odam ko'p bir zindadil. Atiqli Hoshimiy. Alaykum assalom, xush keldingiz, tashakkur. Aziz hurmatli mehribon do'stlar, tashakkur hammalaringizdan. Ko'p xush bo'ldim. Alloh rozi bo'lsin, muvaffaq bo'linglar. Hammalaringizni Alloh taologa topshiraman. U do'stlaringizniki albatta xorij kishvarda zindagi qiladilar. Xoladim ulaya Andxuy shariya, Andxuy tur ulusoliga qor yog'ishini sharik etsin. Ya'ni ko'rsinlar, xush bo'lsinlar diyo aziz do'stlar. Hammalaringizni Alloh taologa topshiraman. Mana mavqiyat daftari ulusvoliy Andxuyni indaya endi bu yerda muhtaram Hoji Tojiddin otamini bu yerda tushirdi, ishlari ketdilar. Endi bo'lsa mayda-mayda biz ham o'z ishimizni ketidan ketmoqchi. Sog' bo'linglar, muvaffaq bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Muvaffaq, sarbilan kamyoblikni hammalaringizga orzu etaman. Yaxshi qolinglar, aziz do'stlarim.